Rahman ve Rahim Allah'ın namı ile başlayman. Alif Lam Mim. Uşbu kitab, onda hiç şübhe yok, takvadarlarga hidayettir. Ular gaybge iman keltiredigan, namazını tüküs eda etedigan ve biz ularga rızk kılıp bergen narsalardan nefaka kıladiganlardır. Hem de senge nazır kılıngan narsaga ve senden aldın nazır kılıngan narsalarga iman keltiredigan ve ahiretke anıq işanadiganlardır. Ana oşalar Rabbilerden bulgen hidayet uzradırlar ve ana oşalar, oşalar yine zafer topguçlardır. Elbette küfür kertirgerler, onlarını agahlantırsan hem, ya ki agahlantırmasan hem, onlarga baribir iman kertirmezler. Allah onların kalplerine ve kulaklarına muhur basken ve gözlerinde perde var ve onlarına ürken azap vardır. Ve adamlardan Allah'a ve ahiret günüge iman keltirdik deydiganları var. Halbuki onlar mumun emesler. Onlar Allah'ını ve iman keltirgenlerini aldamaqçı bularlar. Halbuki sezmegen halları da fakat özlerini aldarlar. Kalpleri de kesel var. Allah kesellerini ziyade kıldı ve yalgan gapirgenleri üçün ularga alemli azab var. Ve kaçan yeryüzüde buzgunçilik kılmayın deyilse, biz fakat islah kılıvçilerimiz derler. Agah bolin ki, ular, oşalar buzgunçilerdir, lekin özleri sezmezler. Ve agar ularga, adamlar iman keltirgenidek iman keltiringler deyilse, İspesler iman keltirgenidek iman keltiremiz mi derler? Agah bolin ki, elbette ular özleri ispeslerdir, lekin bilmezler. Kaçan iman keltirgenlerini uçuretseler, iman keltirdik derler. Şeytanları bilen hali kalgerleri de ise, elbette, biz sizler bilenmiz, biz istihza kılayıpmiz, halas derler. Allah onlarını istihza kıladır ve tuğuyanları da tintiregen halları da koyup beredir. Ana oşeler zalaletini hidayetke satıp olgerlerdir. Bas ticaretleri fayda keltirmedi, hem de hidayet tapkerlerden bulmadılar. Ular ot yakkan ve o indi etrafını yaratgeni de Allah nurlarını ketkazıp karanğı zulmetlerde kaldırgan kişilerge okşarlar. Ular görmezler. Ular kar, sakav, kördürler. Bas ular qaytmaslar. Yoki xuddi osmondan yomg'ir yog'ib, qorong'i bosib, momaqoldiroq va chaqmoq chaqqanda yashindan qochib barmoqlarini quloqlariga tiqib, o'limdan ehtiyot bo'layotgan odamga o'xsharlar. Va Alloh kofirlarni qurshab oluvchidir. Chaqmoq ko'zlarini olib qo'yay deydi. Her sefer yarışken payetide yürüp alışar. Karangı bolsa turup alışar. Allah eğer haklese,
quloq va ko'zlarini ketkazur. Albatta Alloh har bir narsaga qodirdir. Ey odamlar, sizlarni va sizdan oldingilarni yaratgan Robbingizga ibodat qiling. Shoyatki taqvo qilsangiz. U sizlarga yerni to'shak, osmonni bino qilgan va osmondan suv tushirib, u bilan sizlarga mevalarni rizq qilib chiqargan zotdir. Bas, bilib turib, Allohga tengdoshlar qilmang. Va agar bandamizga nozil qilgan narsamizdan shubhada bo'lsangiz, unga o'xshash bir sura keltiring va Allohdan o'zga guvohlaringizni chaqiring, agar rostgo'ylar bo'lsangiz. Bas, agar qila olmasanglar, hech qachon qila olmaysizlar ham. Yoqilg'isi odamlar va tosh bo'lgan kofirlar uchun tayyorlangan olovdan qo'rqinglar. Iymon keltirgan va solih amallar qilganlarga ular uchun ostilaridan anhorlar oqib turgan jannatlar borligini xushxabarini ber. Har gar ularning mevasidan rizqlantirilganlarida avval ham bundan rizqlantirilgan edik derlar. U ularga o'xshash qilib berilgandir. Ularga u yerda pokiza juftlar bor va ular u yerda mangu qoluvchilardir. Albatta, Alloh chivin va undan ustunroq narsalarni misol qilib keltirishdan uyalmas. Bas, iymon keltirganlar, albatta, u Robbilaridan kelgan haqligini bilurlar. Ammo kufr keltirganlar, Alloh bu misoldan nimani iroda qildi, derlar. U zot o'sha bilan ko'pchilikni zalolatga ketkazar va ko'pchilikni hidoyatga solar va u bilan faqat fosiqlarnigina zalolatga ketkazar. Ular Allohning ahdini bog'langanidan so'ng buzadigan, Alloh bog'lanishiga buyurgan narsalarni kesadigan, yer yuzida buzg'unchilik qiladigan kimsalardir. Ana o'shalar, o'shalargina ziyon ko'ruvchilardir. Qanday qilib Allohga kufr keltirasizlar? Holbuki o'lik edingiz, u sizni tiriltirdi. So'ngra sizni o'ldiradir va yana tiriltiradir. Keyin sizlar unga qaytarilasizlar. U yer yuzidagi barcha narsani sizlar uchun yaratgan. So'ngra osmonga yuzlanib, ularni 7 osmon qilib to'g'rilagan zotdir. Va u har bir narsani o'ta biluvchidir. Esla, vaqtiki Robbing farishtalarga, albatta men yer yuzida xalifa qiluvchiman, dedi. Ular, unda buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan kimsani qilasanmi? Holbuki, biz seni hamding ila poklab yod etib, va seni muqaddaslab turibmiz, dedilar. U zot, men siz bilmaydigan narsani bilaman, dedi. Va odamga ismlarning barchasini o'rgatdi. So'ngra ularni farishtalarga ko'rsatib, agar rostgo'ylardan bo'lsangiz, mana ularning ismlarini menga aytib beringchi, dedi. Ular, o'zing poksan, bizda sen bildirgandan boshqa ilm yo'q. Albatta, sen o'zing o'ta ilmlisan, o'ta hikmatlisan, dedilar. Ey odam, ularga bularning ismlarini aytib ber, dedi. Ularga o'shalarning ismlarini aytib bergan chog'ida, sizlarga osmonlar va yerning g'aybini bilaman. Va sizlar oshkor qiladigan narsalarni ham
berkitgan narsalarni ham bilaman demabmidim, dedi. Esla, vaqtiki farishtalarga odamga sajda qilinglar, dedik. Bas sajda qildilar. Faqat iblisgina bosh tortdi. Mutakabbirlik qildi va kofirlardan bo'ldi. Va ey odam, sen o'z juftin ila jannatni maskan tut. Unda xohlagan joyingizda bemalol yenglar va mana bu daraxtga yaqinlashmanglarki, u holda zolimlardan bo'lib qolasizlar, dedik. Bas shayton ularni undan toydirdi va bo'lgan narsalaridan chiqardi. Va bir-biringizga dushman bo'lgan holda tushinglar. Sizlarga yer yuzida qarorgoh va ma'lum vaqtgacha bahramandlik bordir, dedik. Bas Odam Robbidan so'zlarni qabul qilib oldi. Keyin u zot uning tavbasini qabul qildi. Albatta u tavbani ko'plab qabul qiluvchidir, o'ta rahimlidir. Biz undan hammangiz tushing. Bas agar mendan sizga hidoyat kelsa-yu, o'shanda kim mening hidoyatimga ergashsa, ularga xavf yo'q va ular mahzun ham bo'lmaslar, dedik. Va kufr keltirgan hamda oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar esa o'shalar olov sohiblaridir. Ular unda mangu qoluvchilardir. Ey Banu Isroil, sizga in'om etgan ne'matlarimni eslang va mening ahdimga vafo qiling. Men ham sizning ahdingizga vafo qilurman va mendangina qo'rqing. Va men sizdagi narsani tasdiqlovchi qilib nozil qilgan narsaga iymon keltiring. Unga birinchi kufr keltiruvchi bo'lmang va oyatlarimni ozgina bahoga sotmang va mengagina taqvo qiling. Va haqni botilga aralashtirmang va o'zingiz bilib turib haqni berkitmang. Namozni to'kis ado qiling, zakotni bering va ruku qiluvchilar bilan ruku qiling. Odamlarni yaxshilikka buyurib turib, o'zingizni unutasizmi? Holbuki kitobni tilovat qilyapsiz-ku, aql yuritmaysizlarmi? Sabr va namoz ila yordam so'rang. Va albatta u chin dildan qo'rquvchilardan boshqalarga juda katta ishdir. Ular Robbilariga albatta ro'baro bo'luvchi va albatta unga qaytib boruvchi ekanlariga ishonganlardir. Ey Banu Isroil, sizga in'om etgan ne'matlarimni va men sizlarni olamlardan afzal qilib qo'yganimni eslang. Bir jon boshqa jondan hech narsani ado qila olmaydigan, undan shafoat qabul qilinmaydigan, undan to'lov olinmaydigan va ularga yordam berilmaydigan kundan qo'rqing. Sizni yomon azoblarga solib, o'g'illaringizni so'yib, qizlaringizni tirik qoldirayotgan oli fir'avundan qutqarganimizni eslang. Ana o'shanda Robbingizdan ulkan sinov bordir. Va o'zingiz nazar solib turganingizda dengizni yorib, sizni qutqarib, oli fir'avunni g'arq qilganimizni eslang. Va Musa bilan 40 kechaga va'dalashganimizni, u ketganidan so'ng zolim bo'lgan holingizda buzoqni iloh tutganingizni eslang.
Sonra oşandan keyin ham sizni avf etdik. Şayet ki şükür kılsanız. Şayet ki hidayet tapsanız dir. Musa'ga kitabını ve Furqan'ını birgenimizni esleyin. Musa'nın öz kavmiga, ey kavmim, elbette siz buzoqni iloh tutishingiz ila o'zingizga o'zingiz zulm qildingiz. Endi sizni yo'qdan bor qiluvchi zotga tavba qiling. O'zingizni o'zingiz o'ldiring. Shunday qilmog'ingiz sizni yo'qdan bor qiluvchi zot huzurida siz uchun yaxshidir. Biz u tavbangizni qabul qildi. Albatta uning o'zi tavbani ko'plab qabul qiluvchidir. O'ta rahimlidir deganini eslang. Ey Musa, Allohni ochiq ravshan ko'rmaganimizcha senga ishonmaymiz deganingizni shunda o'zingiz nazar solib turganingizda sizni yashin urganini eslang. So'ngra sizni o'limingizdan keyin qayta tiriltirdik. Shoyatki shukr qilsangiz. Va ustingizga bulutni soyabon qildik. Sizga man va bedanalarni tushirdik. Rizq qilib bergan narsalarimizning poklaridan yenglar. Bizga zulm qilmadilar, lekin o'zlariga zulm qilar edilar. Ushbu shaharga kiring va unda xohlagan joyingizda bemalol yeng. Hamda eshikdan ta'zim bilan kiring va hittatun deng. Sizning xatolaringizni mag'firat qilamiz va yaxshilik qiluvchilarga ziyoda qilamiz deganimizni eslang. Bas, zulm qilganlar ularga aytilgan so'zni boshqasiga almashtirdilar. Bas, zulm qilganlarga fosiqlik qilib yurganlari tufayli osmondan qaqshatqich azob tushirdik. Musa o'z qavmini serob qilishni so'raganida asoying bilan toshni ur deganimizni eslang. Biz undan 12 ta buloq otilib chiqdi. Har bir avlod odamlar o'z suv ichish joyini bilib oldi. Alloh bergan rizqdan yeb ichinglar. Yer yuzida yomonlikda haddan oshib buzg'unchilardan bo'lmang. Ey Musa, bir xil taomga hech sabr qila olmaymiz. Robbinga duo qil, bizga yer undiradigan narsalardan sabzavot, tarrak, sarimsoq, mosh, piyoz chiqarib bersin deganingizni eslang. U Musa, yaxshi narsani past narsaga almashtirasizlarmi? Birorta shaharga tushing. U yerda siz uchun so'ragan narsalaringiz bor, dedi. Ularga xorlik va miskinlik bitildi va Allohning g'azabiga qoldilar. Bu Allohning oyatlariga kufr keltirganlari, nabiylarni nohaq qatl etganlari uchundir. Bu osiylik qilganlari va haddan oshganlari uchundir. Albatta, iymon keltirganlar, yahudiy bo'lganlar, nasorolar va sobiylar kimki Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsa va solih amal qilsa, ularga robbilari huzurida ajrlar bordir. Ularga xavf yo'q va ular mahzun ham bo'lmaslar. Ahdu paymoningizni olganimizni va biz sizga bergan narsani quvvat bilan oling va undagi narsalarni eslang. Shoyatki taqvo qilsangiz deya ustingizga turni ko'targanimizni eslang. So'ngra o'shandan keyin ham yuz o'girdingiz. Sizga Allohning fazli va rahmati bo'lmaganida albatta ziyon ko'rganlardan bo'lar edingiz. Batahqiq sizlardan shanba kuni tajovuzkorlik qilganlarni bildingiz.
biz ularga quvulgan, xorlangan maymunlarga aylaning dedik. Biz buni undan oldingilarga va keyingilarga bezdiruvchi iqob hamda taqvodonlarga maviza qildik. Musa o'z qavmiga: "Albatta, Alloh sizga bir sigir so'ymog'ingizni buyurmoqda" deganini eslang. Ular: "Bizni ermak qilyapsanmi?" dedilar. U: "Johillardan bo'lib qolishimdan Allohdan panoh so'rayman" dedi. Ular: "Biz uchun Robbinga duo qil. Uning qanday ekanini bizga bayon qilib bersin" dedilar. U: "Albatta, u zot u qari ham, yosh ham bo'lmagan, o'shaning o'rtasidagi sigir deyapti. Bas o'zingizga buyurilgan narsani bajaring" dedi. Ular: "Biz uchun Robbinga duo qil. Uning rangi qanday ekanini bizga bayon qilib bersin" dedilar. U: "Albatta, u zot u rangi safsariq, qaraganlarni xursand qiladigan sigir deyapti" dedi. Ular: "Biz uchun Robbinga duo qil. Uning qanday ekanini bizga bayon qilib bersin. Sigir bizga ishtibohli bo'lib qoldi. Biz Alloh xohlasa albatta hidoyat topuvchilarmiz" dedilar. U: "Albatta, u zot u minilmagan, yer haydash, ekin sug'orishda ishlatilmagan, ayblardan salomat, aralashgan rangi yo'q sigir deyapti" dedi. Ular: "Ana endi haqni keltirding" dedilar. Bas uni so'ydilar. Sal bo'lmasa qilmas edilar. Bir jonni o'ldirib qo'yib, u haqda ixtilofga tushganingizni eslang. Alloh siz berkitgan narsani chiqaruvchidir. Keyin uni u sigirning bir qismi bilan uring dedik. Alloh xuddi shunday qilib o'liklarni tiriltirir va oyat alomatlarini ko'rsatir. Shoyatki aql yuritsangiz. So'ngra shundan keyin ham qalblaringiz qattiq bo'ldi. Ular toshdek yoki undan da qattiq. Holbuki toshlarning ichida undan anhorlar otilib chiqadigani bor. Va ularning ichida yorilib undan suv chiqadigani bor. Yana ularning ichida Allohdan qo'rqqanidan qulab tushadigani ham bor. Va Alloh qilayotgan amallaringizdan g'ofil emasdir. Siz sababli iymon keltirishlarini tama qilasizlarmi? Holbuki ulardan bir guruhi Allohning kalomini eshitar, so'ngra uni anglaganlaridan keyin bilib turib o'zgartirar edilar. Iymon keltirganlarni uchratsalar, iymon keltirdik derlar. Bir-birlari bilan holi qolganda esa, ularga Alloh sizga ochgan narsa haqida Robbingiz huzurida siz bilan hujjat talashishlari uchun gapiryapsizmi? Aql yuritmaysizlarmi? Derlar. Alloh ularning sir tutgani, oshkor qilgan narsalarini albatta bilishini bilmaydilarmi? Ularning ichida kitobdan bexabar, xomxayoldan boshqani bilmaydigan savodsizlar bor. Ular faqat gumon qiladilar, xolos. Kitobni o'z qo'li bilan yozib, so'ngra uni ozgina bahoga sotish uchun bu Allohning huzuridan deydiganlarga vayl bo'lsin. Qo'llari bilan yozgan narsalari tufayli ularga vayl bo'lsin. Kasb qilgan narsalari tufayli ularga vayl bo'lsin. Va ular: "Alov bizga faqat sanoqli kunlardagina tegadi" dedilar. Sen Allohning huzurida
ahd aldınız mı? Zaten Allah ahdiga hiç hilaf kılmaz. Ya ki Allah'a nisbeten bilmeydigan narsangizni gapiryapsiz mi? Deb ayt. Yok. Kim yomonlik kasb qilsa va uni xatolari qurshab olgan bo'lsa, ana o'shalar olov sohiblaridir. Ular unda mangu qoluvchidirlar. Va iymon keltirib, solih amallarni qilganlar, ana o'shalar jannat sohiblaridir. Ular unda mangu qoluvchidirlar. Eslang. O'shanda Allohdan boshqaga ibodat etmaysiz, ota-onaga yaxshilik qilasiz va yaqin qarindoshlarga, yetimlarga, miskinlarga ham odamlarga yaxshi gaplar ayting, namozni qoyim qiling, zakotni bering deb Banu Isroilning ahdi paymonini olgan edik. So'ngra ozginangizdan boshqangiz yuz o'girib ortga qarab ketdingiz. Qonlaringizni to'kmaysiz va o'zingizni o'zingiz diyoringizdan chiqarmaysiz deb ahdi paymoningizni olganimizni, so'ngra guvohlik berib iqror bo'lganingizni eslang. Keyin esa siz shundaysizki, o'zingiz o'zingizni o'ldirasiz va bir guruhingizni diyoridan chiqarasiz hamda ularga qarshi gunoh va dushmanlik yo'lida yordam berasiz. Agar asir bo'lsalar, tovon to'lab qutqarib olasiz. Holbuki, ularni chiqarish sizga harom qilingan edi. Yoki kitobning ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kufr keltirasizmi? Sizlardan bunday qilganlarning jazosi dunyoda faqat sharmandalikdir. Qiyomat kunida esa eng shiddatli azobga qaytarilurlar. Alloh qilayotgan amallaringizdan g'ofil emasdir. Ana o'shalar dunyo hayotini oxiratga sotib olganlardir. Ulardan azob yengillatilmas va ularga yordam ham berilmas. Batahqiq, Musoga kitobni berdik va uning ortidan rasullarni ketma-ket yubordik. Va Isa ibn Maryamga ochiq oydin mo'jizalarni berdik va uni muqaddas ruh bilan qo'lladik. Qachon bir rasul nafslaringiz istamaydigan narsa keltirsa, mutakabbirlik qilib, bir guruhini yolg'onchiga chiqarib, bir guruhini qatl qilaverasizmi? Va qalbimiz g'iloflangan deyishar. Yo'q, unday emas. Kufrlari sababli Alloh ularni la'natlagan. Bas ozginagina iymon keltirurlar. Ularga Allohning huzuridan o'zlaridagi narsani tasdiqlovchi kitob kelganida, holbuki ilgari kofirlarga qarshi fathu nusrat kutar edilar. Bas ularga o'zlari bilgan narsa kelganda, unga kufr keltirdilar. Kofirlarga Allohning la'nati bo'lsin. O'zlarini sotgan narsa Alloh bandalaridan xohlaganiga, o'z fazlidan nozil qilganiga hasad qilib, Alloh nozil qilgan narsaga kufr keltirishlari qanday ham yomon. G'azob ustidan g'azobga qoldilar. Kofirlarga xorlovchi azob bordir. Ularga Alloh nozil qilgan narsaga iymon keltiring deyilsa, bizga nozil qilingan narsaga iymon keltiramiz derlar. Ondan keyingi narsaga kufr keltirarlar. Holbuki, u ulardagi narsani tasdiqlovchi haqdir. Ayt, agar mu'min bo'lsangiz, u holda nima uchun ilgari Allohning nabiylarini qatl qildingiz? Batahqiq, Musa sizlarga ochiq oydin mo'jizalar ila keldi.
Sonra şundan keyin ham zalim bo'lgan holingizda buzoqni iloh tutdingiz. Ahdi paymoningizni olganimizni va biz sizga bergan narsani quvvat bilan oling va quloq soling deya ustingizga turni ko'targanimizni eslang. Ular tingladik va osiy bo'ldik dedilar. Kufurlari sababli qalblariga buzoq singdirildi. Ayt, agar mu'min bo'lsangiz, sizning iymoningiz qanday ham yomon narsaga buyuradi. Ayt, agar Allohning huzuridagi oxirat hovlisi boshqa odamlarsiz, xolis sizga bo'ladigan bo'lsa, bas, agar rostgo'y bo'lsangiz, o'limni orzu qiling. Qo'llari taqdim qilgan narsalar tufayli uni hech qachon orzu qilmaslar. Alloh zulm qiluvchilarni o'ta biluvchidir. Ularning hayotga eng xirs qo'ygan odam ekanini topasan. Shirk keltirganlardan ham ularning birlari 1000 yil umr ko'rishni istaydi. Holbuki o'sha uni azobdan uzoqlashtiruvchi emas. Va Alloh ularning qilayotganlarini ko'rib turuvchidir. Aytki, kim Jabroilga dushman bo'lsa, albatta u Qur'onni sening qalbingga Allohning izni bilan o'zidan oldingini tasdiqlovchi va mu'minlar uchun hidoyat va xushxabar qilib olib tushdi. Kim Allohga, uning farishtalariga Rasullariga, Jabroilga va Mikoilga dushman bo'lsa, albatta Alloh kofirlarning dushmanidir. Va tahqiq senga ravshan oyatlarni nozil qildik. Ularga faqat fosiqlargina kufr keltirurlar. Har qachon biror ahd qilsalar, ulardan bir guruhi uni buzaveradimi? Yo'q, ko'plari iymon keltirmaslar. Allohning huzuridan ulardagi narsani tasdiqlovchi rasul kelganda, kitob berilganlardan bir guruhi xuddi bilmagandek Allohning kitobini ortlariga qarab otdilar. Va Sulaymon podshohligida shaytonlar tilovat qilgan narsaga ergashdilar. Sulaymon kufr keltirgani yo'q. Lekin shaytonlar odamlarga sehrni o'rgatib, kofir bo'ldilar. Va Bobilda ikki farishta Harut va Marutga nozil qilingan narsaga ergashdilar. Ikkovlari toki biz sinovimiz xalos, kofir bo'lmagin demasdan oldin hech kimga o'rgatmas edilar. Bas ikkovlaridan er-xotinning o'rtasini buzadigan narsani o'rganishar edi. Va ular u ila Allohning iznisiz biror kishiga zarar yetkazuvchi emasdilar. Va zarar keltiradigan, foyda keltirmaydigan narsani o'rganurlar. Va batahqiq biladilarki, uni sotib olgan kishiga oxiratda nasiba yo'q. Agar bilsalar, o'zlarini sotgan narsa qanday ham yomon. Agar ular iymon keltirib, taqvo qilganlarida, agar bilsalar, Allohning huzuridagi savob yaxshi edi. Ey iymon keltirganlar, ro'ina demanglar, unzurna denglar va quloq solinglar, va kofirlarga esa alamli azob bo'lur. Ahli kitoblardan bo'lgan kofirlar ham, mushriklar ham sizlarga Robbingizdan yaxshilik nozil qilinishini istamaslar. Holbuki, Alloh o'z rahmatini xohlagan kishisiga xos qiladir. Alloh buyuk fazl egasidir. Oyatlardan birortasini nasx qilsak yoki unuttirsak, undan yaxshisini yoki unga o'xshasini keltirurmiz.
Albatta, Alloh har bir narsaga qodir ekanini bilmadingmi? Albatta, osmonlar va yerning podshohligi Allohniki ekanini va sizlarga Allohdan o'zga hech qanday do'st ham, yordamchi ham yo'qligini bilmadingmi? Yoki Rasulingizdan bundan avval Musa'dan so'ralganidek savol so'ramoqchimisiz? Kim iymonni kufrga almashtirsa, batahqiq to'g'ri yo'ldan adashibdi. Ahli kitoblardan ko'plari o'zlariga haq ravshan bo'lganidan keyin o'z nafsi havolaridan kelib chiqib, hasad qilib, iymonli bo'lganingizdan keyin sizlarni kofir holga qaytarishni istarlar. Bas, Alloh o'z amrini keltirgunicha af eting va kechirib yuboring. Albatta, Alloh har bir narsaga o'ta qodirdir. Namozni qoyim qiling, zakotni bering. O'zingiz uchun nimaiki yaxshilik taqdim qilsangiz, uni Allohning huzurida topasiz. Albatta, Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Va ular jannatga yahudi va nasora bo'lganlardan boshqa hech kim zinhor kirmas, dedilar. Bu ularning xom xayollaridir. Sen agar rostgo'y bo'lsangiz, dalilingizni keltiring, deb ayt. Yo'q, kimki yaxshilik qiluvchi bo'lgan holida yuzini Allohga taslim qilsa, unga Robbi huzurida ajr bordir. Hamda ularga xavf yo'q va ular mahzun ham bo'lmaslar. Yahudiylar, nasoralar hech narsada emaslar, dedilar. Nasoralar ham, yahudiylar hech narsada emaslar, dedilar. Va holanki ular kitob tilovat qilurlar. Xuddi shu kabi bilmaydigan kimsalar ham ularning gapiga o'xshash gap aytgan edilar. Bas, ular ixtilof qilib yurgan narsa haqida qiyomat kuni oralarida Alloh hukm qiladir. Allohning masjidlarida uning ismini zikr qilinishini man etgan va ularni harob qilishga sa'y harakat qilgan kimsadan ko'ra zolimroq kim bor? Ana o'shalar ularga faqat qo'rqqan hollaridagina kirishlari kerak edi. Ularga dunyoda sharmandalik bordir va ularga oxiratda ulkan azob bordir. Mashriq va mag'rib Allohnikidir. Qayoqqa yuzlansangiz, Allohning yuzi o'sha yerda. Albatta, Alloh qamrovi kengdir, o'ta biluvchidir. Va Alloh farzand tutdi, dedilar. U zot pokdir. Balki osmonlar yerdagi barcha narsalar unikidir. Hamma unga bo'ysunuvchidir. U osmonlar yerni benazir qilib yaratuvchisidir. Biror ishni hukm qilsa, unga bo'l deydi xolos, bas u bo'ladir. Bilmaydigan kimsalar, Alloh bizga gapirsa edi, yoki biror mo'jiza kelsa edi, deyishdi. Xuddi shu kabi, ulardan oldingilar ham ularning gapiga o'xshash gap aytgan edilar. Qalblari o'xshash bo'ldi. Batahqiq, aniq ishonuvchi qavmlarga oyatlarni bayon qilganmiz. Albatta, biz seni haq bilan xushxabar beruvchi va ogohlantiruvchi qilib yubordik va sen do'zax sohiblari haqida so'ralmassan. Yahudiylar ham, nasoralar ham ularning millatiga ergashmaguningcha sendan zinhor rozi bo'lmaslar. Albatta, Allohning hidoyati, ha, o'shagina hidoyatdir, deb ayt. Agar o'zingga kirgan ilmdan keyin ham ularning havoyi nafslariga ergashsang,
senga Allohdan qutqaruvchi do'st ham, yordamchi ham yo'qdir. Biz kitob berilganlardan uni o'rniga qo'yib tilovat qiladiganlari ana o'shalar unga iymon keltiradir. Kim unga kufr keltirsa, ana o'shalar o'zlari ziyon ko'ruvchilardir. Ey Banu Isroil, sizga in'om etgan ne'matlarimni va men sizlarni olamlardan afzal qilib qo'yganimni eslang. Bir jon boshqa jondan hech narsani ado qila olmaydigan, undan to'lov qabul qilinmaydigan, unga shafoat foyda bermaydigan va ularga yordam berilmaydigan kundan qo'rqing. Esla, vaqtiki Robbi Ibrohimni kalimalar ila sinab ko'rganda, u ularni batamom ado etdi. U zot, albatta, men seni odamlarga peshvo qilmoqchiman, dedi. U, zurriyotimdan hammi, dedi. U zot, mening ahdim zolimlarga hech qachon yetmas, dedi. Esla, vaqtiki baytni odamlar uchun masaba va omonlik joyi qildik va Ibrohimning maqomini namozgoh tuting dedik hamda Ibrohim va Ismoilga baytimni tavof qiluvchilar, muqim turuvchilar, ruku va sajda qiluvchilar uchun poklanglar deb amr etdik. Esla, vaqtiki Ibrohim, Robbim buni omonlik yurti qilgin va ahlidan Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirganlarini mevalar ila rizqlantirgin, dedi. U zot, kim kufr keltirsa, ozgina bahramand etaman, so'ngra olov azobiga majbur qilaman va u qanday ham yomon baror joy, dedi. Esla, vaqtiki Ibrohim bilan Ismoil baytning poydevorlarini ko'tarayotib dedilar. Robbimiz, bizdan qabul et. Albatta, sen o'zing o'ta eshituvchisan, o'ta biluvchisan. Robbimiz, ikkimizni o'zingga musulmon bo'lganlardan qil va zurriyotimizdan ham o'zingga musulmon ummat qil. Bizga ibodatlarimizni ko'rsat. Tavbamizni qabul et. Albatta, sen o'zing tavbani ko'plab qabul qiluvchisan, o'ta rahimlisan. Robbimiz, ularning ichiga o'zlaridan ularga oyatlaringni tilovat qilib beradigan, ularga kitobni va hikmatni o'rgatadigan, ularni poklaydigan rasul yubor. Albatta, sen o'zing o'ta izzatlisan, o'ta hikmatlisan. O'zini bilmaganlargina Ibrohimning millatidan yuz o'girur. Albatta, uni dunyoda tanlab oldik va albatta, u oxiratda solihlardan bo'lgay. O'shanda Robbi unga musulmon bo'l, dedi. U, olamlarning Robbiga musulmon bo'ldim, dedi. Ibrohim o'z o'g'illariga va Yaqub ham, ey o'g'illarim, albatta, Alloh sizlarga dinni tanladi. Ba'z musulmon bo'lgan holingizdagina o'ling, deb shu millatni vasiyat qildilar. Yoki Yaqubga o'lim hozir bo'lib, u o'z o'g'illariga, mendan keyin nimaga ibodat qilasizlar, deganida, ular, sening iloging va otalaring Ibrohim, Ismoil va Ishoqning ilohi, yagona ilohga ibodat qilamiz, hamda biz unga musulmonlarmiz, deganlariga guvoh bo'lganmisiz. Bular o'tib ketgan ummatdirlar. Ularga o'zlari kasb qilganlari bo'lur. Sizlarga o'zingiz kasb qilganingiz bo'lur. Ularning qilgan amallaridan so'ralmassiz.
Ular, Yahudi yoki Nasara bo'ling, hidoyat topasiz, dedilar. Ayt, balki Hanif bo'lgan Ibrohimning millatiga va u mushriklardan bo'lmagan edi. Aytingiz, Allohga va bizga nozil qilingan narsaga Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub va uning avlodiga nozil qilingan narsaga Musa va Isoga berilgan narsaga va nabiylarga Robbilaridan berilgan narsaga iymon keltirdik. Ularning orasidan birortasini farqlamasmiz va biz unga musulmonlarmiz. Agar siz iymon keltirganga o'xshash iymon keltirsalar, batahqiq hidoyat topdilar. Va agar yuz o'girsalar, demak ular faqatgina ashaddiy muxoliflikdadirlar. Alloh senga ularning yomonligidan kifoya qilur va u o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. Allohning bo'yog'ini lozim tuting. Allohdan ko'ra bo'yog'i yaxshiroq kim bor? Va biz unga ibodat qiluvchilarmiz. Ayt, biz bilan Alloh haqida tortishasizmi? Holbuki, u bizning ham Robbimiz, sizning ham Robbingizdir. Bizga o'z amalimiz, sizlarga o'z amalingiz, biz esa unga muxlismiz. Yoki, albatta, Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub va uning avlodi Yahudiy yoki Nasora bo'lgan deysizlarmi? Sen, sizlar bilimdonroqmi yoki Allohmi degin. O'z huzuridagi Allohdan bo'lgan guvohlikni berkitgan kimsadan ko'ra zolimroq kim bor? Va Alloh qilayotgan amallaringizdan g'ofil emasdir. Bular o'tib ketgan ummatdirlar. Ularga o'zlari kasb qilganlari bo'lur. Sizlarga o'zingiz kasb qilganingiz bo'lur. Ularning qilgan amallaridan so'ralmassiz. Odamlardan espaslari, bularni qiblalaridan nima yuz o'girtirdi ekan derlar. Sen, mashruqu mag'rib Allohniki, kimni xohlasa o'shani to'g'ri yo'lga boshlaydir, deb ayt. Ana shunday qilib, odamlar ustidan guvoh bo'lishingiz va Rasul ustingizdan guvoh bo'lishi uchun sizlarni o'rta ummat qildik. Sen avval yuzlangan qiblani orqasiga qaytadiganlar kim u? Rasulga ergashuvchilar kim ekanini bilishimiz uchungina qilganmiz. Bu, albatta, Alloh hidoyatga solganlardan boshqalarga og'irdir. Alloh iymoningizni zoyi qilmas. Albatta, Alloh odamlarga o'ta shafqatlidir, o'ta rahimlidir. Goho yuzingni osmonga tez-tez qayrilganini ko'rarmiz. Bas, albatta, seni o'zing rozi bo'lgan qiblaga burarmiz. Yuzingni Masjidul Haram tomon bur. Qayerda bo'lsangiz ham yuzingizni u tomon buring. Albatta, kitob berilganlar uning Robbilaridan bo'lgan haq ekanini bilurlar. Va Alloh ularni qilayotgan amallaridan g'ofil emasdir. Agar kitob berilganlarga barcha hujjatlarni keltirsang ham sening qiblangga ergashmasilar. Sen ham ularning qiblasiga ergashuvchi emassan. Va ular bir-birlarining qiblasiga ergashuvchi emaslar. Albatta, senga kelgan ilmdan keyin ham ularning havoyi nafslariga ergashsang, u holda albatta sen zolimlardan bo'lursan. Biz
kitob berganlar uni Muhammadni xuddi bolalarini tanigandek tanirlar va albatta ulardan bir guruhlari bilib turib haqni bekitarlar. Bu Rabbingdan bo'lgan haqdir. Biz hargiz shak qiluvchilardan bo'lma. Har kimning yuzlanadigan tarafi bor. U o'shanga yuzlanuvchidir. Bas yaxshiliklarga shoshiling. Qayerda bo'lsangiz ham Alloh hammangizni keltiradir. Albatta, Alloh har bir narsaga o'ta qodirdir. Qayerdan chiqsang ham yuzingni Masjidul Harom tomon bur. Va albatta, bu Robbingdan bo'lgan haqdir. Va Alloh qilayotgan amallaringizdan g'ofil emasdir. Va qayerdan chiqsang ham yuzingni Masjidul Harom tomon bur. Qayerda bo'lsangiz ham yuzingizni u tomon buring, toki odamlarda sizga qarshi hujjat bo'lmasin. Ulardan zulm qilganlar bundan mustasno. Biz ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Va sizga ne'matimni batamom etishim uchun shoyatki hidoyat topsangiz. Shuningdek, ichingizga o'zingizdan sizlarga oyatlarimni tilovat qiladigan, sizlarni poklaydigan, sizlarga kitobni, hikmatni va bilmaydigan narsalaringizni o'rgatadigan rasul yubordik. Bas, meni zikr qiling, sizni eslarman. Va menga shukr qiling, kufr keltirmang. Ey iymon keltirganlar, sabr va namoz ila yordam so'ranglar. Albatta, Alloh sabrlilar bilandir. Allohning yo'lida qatl bo'lganlarni o'liklar demang. Balki ular tirikdirlar, lekin siz sezmassiz. Albatta, sizlarni bir oz xavf va ochlik bilan mol-mulkka, jonga, mevalarga nuqson yetkazish bilan sinaymiz. Va sabrlilarga xushxabar ber. Ular o'zlariga musibat yetganda, albatta, biz Allohnikimiz va albatta, biz unga qaytuvchimiz deganlardir. Ana o'shalarga Robbilaridan salovatlar va rahmat bor. Ana o'shalar, o'shalargina hidoyat topganlardir. Albatta, Safo va Marva Allohning ibodati belgilaridandir. Kim baytni haj yoki umra qilsa, unga ikkovlari o'rtasida sa'y qilishi gunoh emas. Kim yaxshilikni o'z ixtiyori ila qilsa, bas, albatta, Alloh ko'p savob beruvchidir, o'ta biluvchidir. Albatta, biz nozil qilgan ravshan oyatlarni va hidoyatni odamlarga kitobda bayon qilib berganimizdan keyin berkitganlarni, ana o'shalarni Alloh la'natlaydir. Va la'natlovchilar la'natlaydilar. Tavba qilib, isloh etib, bayon qilganlar mustasno. Ana o'shalarning tavbasini qabul qilurman. Va men tavbani ko'plab qabul qiluvchidirman. O'ta rahimlidirman. Albatta, kufr keltirib, kofir holda o'lganlarga, ana o'shalarga Allohning farishtalarining va odamlarning
barchaning la'nati bo'lgay. Unda mangu qoluvchidirlar. Ulardan azob yengillatilmas va ularga muhlat ham berilmas. Va ilohingiz yagona ilohdir. Undan o'zga iloh yo'q. U o'ta mehribondir, o'ta rahimlidir. Albatta, osmonlar va yerning yaratilishida, kecha va kunduzning almashib turishida, odamlarga manfaatli narsalari ila dengizda suzib yurgan kemada Allohning osmondan suv tushirib, u bilan yerni o'limidan keyin tiriltirilishi va unda turli jonzotlarni taratishida, shamollarni yo'naltirishida, osmonu yer orasidagi itoatkoy bulutda aql yurituvchi qamlar uchun oyat belgilar bor. Odamlar ichida Allohdan o'zga tengdoshlarni tutadiganlar va ularni Allohni sevgandek sevadiganlar bor. Iymon keltirganlarning Allohga muhabbatlari kuchlidir. Zulm qilganlar azobni ko'rgan chog'larida albatta barcha quvvat Allohga xosligini va albatta Allohning azobi shiddatli ekanini bilsalar edi. U paytda ergashilganlar azobni ko'rib, ergashganlardan tonarlar va sabablar ham ulardan kesilar. Va ergashganlar, qani endi bizga bir ortga qaytish bo'lsa edi, bizdan tonganlaridek, biz ham ulardan tonar edik, derlar. Alloh ularga amallarining o'zlariga hasrat bo'lganini ana shunday qilib ko'rsatur. Va ular olovdan chiquvchi emaslar. Ey odamlar! Yer yuzidagi narsalardan halol poklarini yenglar. Va shaytonning izidan ergashmanglar. Chunki u sizlarga ochiq oydin dushmandir. Albatta, u sizlarni faqat yomonlikka va fahshga hamda Allohga nisbatan bilmagan narsangizni gapirishingizga buyuradir. Qachon ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashinglar deyilsa, yo'q. Balki biz ota-bobolarimizni nimada topgan bo'lsak, o'shanga ergashamiz, derlar. Ota-bobolari hech narsaga aqli yetmagan va hidoyatga yurmagan bo'lsalar ham, kufr keltirganlar misoli xuddi qichqiriq va sasdan boshqa narsani eshitmaydiganlarga baqirayotganga o'xshaydi. Kar, soqov va ko'rdirlar. Ular aql yuritmaslar. Ey iymon keltirganlar! Biz sizlarga rizq qilib bergan narsalarning poklaridan yenglar va Allohga shukr qilinglar. Agar ungagina ibodat qiladigan bo'lsalaringiz. Albatta, u zot sizlarga faqat o'limtikni, qonni, cho'chqa go'shtini va Allohdan o'zgaga atab so'yilgan narsalarni harom qildi. Kimki maza talab qiluvchi va haddan oshuvchi bo'lmagan holda majbur bo'lib qolsa, unga gunoh yo'q. Albatta, Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Albatta, Alloh kitobda nozil qilgan narsani berkitganlar va uni ozgina bahoga sotganlar, ana o'shadar qorinlariga o't olovdan boshqa narsani yemaslar. Ularga Alloh qiyomat kuni gapirmas va ularni poklamas. Ularga alamli azoblar bordir. Ana o'shalar zalolatni hidoyatga,
azabını mağfiretge satıp algarlardır. Olavge kandey hem sabırlidir e? Bu, elbette Allah kitabını hak ile nazil kılgeni üçündür. Kitab hususunda ihtilaf kılgeller ise, tübsüz muhaliflikdedirler. Yaxşilik yüzünüzünü meşrik ya ki mağrib tamamına buluşunuz yine emez. Lekin yaxşilik Allah'a, ahiret günü'ye, feriştelerge, kitab'ge, nebilerge iman keltirgen ve malını yaxşı kuratırıp, yakın karındaşlarga, yetimlerge, miskillerge, yoksul yolçuge, tilençilerge, ve kul azat kılıçge bergen, hem de namazını tüks eda etken, zekatını bergen kişi, hem de ahd kılgen de, ahdige vefa kılıçiler, yoksulik, kıyınçilik ve şiddet vaktide sabır kıladiganlar nikidir. Ana oşeler sadık bulgerlerdir, ana oşeler, oşeler yine takvadarlardır. Ey iman keltirganlar, sizlerge öldürganlar üçün kasas farz kılındı. Hurga hur, kulga kul, ayalga ayal. Kimge öz biraderden birer narsa avf kılınsa, bas ma'ruf ile sorarsın ve ada etiş hem yakşilikçe bulsun. Bu Rabbilerinizden yengillik ve rahmettir. Mana shundan keyin kim tajovuzkorlik qilsa, unga alamli azob bordir. Qasos olishda sizlarga hayot bor, ey aql egalari. Shoyatki taqvo qilsangiz. Birortangizga o'lim kelganida, agar u yaxshilik, boylik qoldirilayotgan bo'lsa, ota-ona ve karındaşlarga mağruf ile vasiyet kılış, takvadarlarının burcu olarak sizlerge farz kılındı. Kim onu eşitgenden son özgertirse, bas günahı fakat özgertirgenlerinin özüge buladır. Elbette Allah ota eşitucudur, ota bulucudur. Kim ki vasiyet kılıcıdan tayiliş, ya ki günah sadır buluşudan korkup, onların arasını islah kılsa, onge günah yok. Elbette Allah ota mağfiretlidir, ota rahimlidir. Ey iman keltirgenler, sizlerden avvalgilerge farz kılıngenidik, sizlerge hem roza farz kılındı. Şayet ki takva kılsanız. Sanakli küllerde, sizlerden kim bimar, ya ki seferde bulsa, bas, sanahı başka küllerden. Onu kıylanıp tutadigarlar zimmesi de bir miskin taamıça fidye vardır. Kim yakşilikini öz ihtiyarı ile kılsa, bu özü üçün yakşıdır. Eğer bilseniz, roza tutmağınız siz üçün yakşıdır. Ramazan ayı. Onda adamlarga hidayet, hem de hidayet-i Furkan'dan ibaret, açık aydın hüccetler bulup, Kur'an nazil kılıngan. Sizlerden kim bu ayda hazır bulsa, rozasını tutsun. Ve sizlerden kim bimar ya ki seferde bulsa, bas sanağı başka küllerden. Allah sizlerge asanlikni irade kıladı ve sizlerge kıyillikni irade kılmaydı. Sanağını mükemmel kılışınız ve sizni hidayetge başlayan Allah'ını uluğlaşınız üçün şayet ki şükür kılsanız. Kaçan bandalarım senden, men haqimda soraseler, bas, elbette men yakındır men. Dua kılıcı menge dua kılgende,
duasını icabat kılır mən. Bəs mənə icabat kılsınlar və mənə iman kirtirsinlar. Şayet ki, doğru yolunu tapsalar. Sizlerge, roza keçesi de hatırlarınızga yakınlık kılış halal kılındı. Ular sizge libastır, siz ularga libastırsız. Allah özünüzge hıyanat kılgeninizni bildi. Tavbenizni kabul kıldı ve sizlerini afu etti. Endi ularga yakınlaşa verin ve Allah sizge yazgan narsanı talap kılın. Tong paytida sizga oq ip, qora ipdan aydınlaşguncha yeb içe verin. Sonra rızanı keçesigacha batamam kılın. Masjidlarda, ehtikaf dariginizde ularga yakınlık kılmayın. Uşbular Allah'ın çegaralarıdır, unga yakınlaşmayın. Allah adamlarga öz ayetlerini ana şunday bayan etedir. Şayet ki takva kılseler. Birbirlerinizin mallarınızını batıl yol bilen yemeyin. Bilip durup, adamlarının mallarından bir kısmını günah ile yeyişiniz için onu hakimlerge teşlemeyin. Senden hilallar hakkı da sorarlar. Ular adamlar ve hac üçün vakt ölçavudur, deb ayt. Yaxşılık üylerinin arkasından kirişinizde emas. Yaxşılık takvadarlık kırgan kişidedir. Ve üylerge eşiklerden kirin. Allah'a takva kirin. Şayet ki zafer tapsanız. Sizge uruş kılayatkarlarga karşı Allah'ın yolunda uruş kılın ve tecavüzkarlık kılmayın. Elbette Allah tecavüzkarlarını sevmez. Onların topgan yerinizde katıl kılın. Ve sizlerini çıkargan caydan onlarını ham çıkarın. Fitne katıl etişten yaman raktır. Masjid-ül Haram aldıda sizge karşı uruşma günlerice, bunun içi de ular bilen uruşmayın. Eğer sizler bilen uruşsalar, bas siz hem ular bilen uruşun. Kafirlerinin cezası şundaydır. Eğer toktasalar, elbette Allah ota mağfiretlidir, ota rahimlidir. Ve ular bilen ta fitne bulmaydıgan bulup, din Allah'ınki bulgunca can kılın. Eğer toktasalar, zalimlerden başkalarga düşmanlık yok. Haram ayga, haram ay. Haram kılıngan derselerde kasas var. Kim sizge tecavüz kılsa, siz hem onge kılgan tecavüzüge okşaş tecavüz kılın. Ve Allah'a takva kılın, hem de bilin ki, elbette Allah takvadarlar bilendir. Ve Allah'ın yolu da nefaka kılın, özünüzünü halaketke teşlemeyin. Yaxşılık kılın, elbette Allah yaxşılık kılıçlarını sevedir. Hac ve umranı Allah için tügel eda edin. Eğer üşülerip kalsanız, müyesser bulgen hediye vacip. Hediye öz cayge yetmegünce, saçınızını aldırmayın. Sizden kim bimar bulsa, ya ki başıda azar bir uçu nerse bulsa, onge roza tutuş, ya ki sadaka veriş, ya hud kurbanlık soyuş ile fidye vacip. Eğer tinç bulsanız, kim umradan hazgeçe bahrelengen bulsa, onge müyesser bulgen hediye vacip. Kim tapa almasa, üç gün hacda,
7 gün kaytganingizda roza tutish vojib. Ana o'sha to'liq 10 kundir. Bu ahli oilasi Masjidul Haromda yashamaydiganlar uchundir. Va Allohga taqvo qiling hamda bilingki, albatta Alloh iqobi shiddatli zotdir. Haj ma'lum oylardir. Kimki ularda o'ziga hajni farz qilsa, hajda shahvoniy narsalar, fisq va janjal yo'qdir. Nima yaxshilik qilsangiz, Alloh uni biladir. Ozuqa oling. Eng yaxshi ozuqa taqvodir. Menga taqvo qiling, ey aql egalari. Robbingizdan fazl istashingizda sizga gunoh yo'q. Arafotdan qaytib tushganingizda Mash'arul Haromda Allohni zikr qiling. Sizni hidoyatga boshlagani uchun u zotni zikr qiling. Dar haqiqat ilgari adashuvchilardan edingiz. So'ngra odamlar qaytib tushgan joydan tushinglar. Va Allohdan mag'firat talab qilinglar. Albatta, Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Ibodatlaringizni tugatganingizda Allohni, otalaringizni eslagandek, balki undan ham kuchliroq zikr qiling. Odamlardan ba'zilari Robbimiz bizga bu dunyoda bergin deydir. Va oxiratda unga nasiba yo'qdir. Va ulardan ba'zilari Robbimiz bizga dunyoda ham yaxshilik, oxiratda ham yaxshilik bergin va bizni olov azobidan saqlagin deydir. Ana o'shalarga qilgan kasblaridan nasiba bor va Alloh tez hisob qiluvchidir. Sanoqli kunlarda Allohni zikr qiling. Bas kim 2 kundan keyin ketishga shoshilsa, unga gunoh yo'q. Kim kechikib qolsa, unga gunoh yo'q. Taqvodorlar uchun Allohga taqvo qilinglar va bilinglarki, siz albatta uning huzuriga to'planursiz. Odamlar ichida dunyo hayotidagi gapi seni ajablantiradiganlari bor. U qalbidagi narsaga Allohni guvoh ham qilur. Halbuki u ashaddiy husumatchidir. Va burilib ketganda yer yuzida buzg'unchilik qilish hamda ekin va naslni halok etish uchun harakat qiladir. Alloh esa buzg'unchilikni suymas. Qachon unga Allohdan qo'rqqin deyilsa, kibri havosi uni gunohga yetaklar. Jahannam unga yetarlidir. U qanday ham yomon yotoq. Va odamlar ichida Allohning roziligini tilab jonini sotadiganlar bor va Alloh bandalarga o'ta shafqatlidir. Ey iymon keltirganlar, islomga to'lig'icha kiring va shaytonning izidan ergashmang. Albatta, u sizga ochiq-oydin dushmandir. Agar ochiq-oydin hujjatlar kelganidan keyin ham toyilsangiz, bilingki, albatta Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Alloh va farishtalar ularga soyali bulutlarda kelishiga hamda ishning tugatilishiga intizor bo'lib turibdilar, xolos. Va barcha ishlar Allohgagina qaytarilur. Banu Isroildan ularga qanchadan qancha ochiq oydin oyat mo'jizalarini berganimizni so'ra. Kimki o'ziga Allohning ne'mati kelganidan keyin uni o'zgartirsa, bas, albatta
Allah iqabı şiddetli zattır. Küfür keltirgenlerge dünya hayatı çırayli körsetildi ve ular iman keltirgenlerini mezhara kılırlar. Halbuki kıyamet günü takva kılgeller ulardan üstündür. Allah hohlagan kişisini bihisob rızklandırır. Adamlar bir ümmet ediler. Bas Allah haber beruvchi ve ogohlantiruvchi qilib nabiylarni yubordi ve ularga odamlar o'rtasida ular ixtilof qilgan narsalarda hukm qilish uchun haq ila kitob nozil qildi. Bu to'g'risida faqat u kitob berilganlargina ochiq oydin hujjatlar kelganidan so'ng o'zaro zulm hasad qilib ixtilof qildilar. Biz Alloh o'z izni ila ular ixtilof qilgan haqqa iymon keltirganlarni hidoyat qildi. Alloh o'zi xohlagan kishini hidoyat qiladir. Yoki sizdan oldin o'tganlarning holatlari sizlarga ham kelmay turib jannatga kiramiz deb o'yladingizmi? Ularni yo'qchilik va qiyinchiliklar tutgan va larzaga tushirilganlar. Hattoki Rasul va u bilan iymon keltirganlar Allohning nusrati qachon bo'ladi deganlar. Ogoh bo'linglar. Albatta Allohning nusrati yaqindir. Sendan nimani nafaqa qilishni so'rarlar? Nafaqa qilgan yaxshiligingiz ota-onaga, qarindoshlarga, yetimlarga, miskinlarga va yo'qsil yo'lchiga bo'lsin. Nimayiki yaxshilik qilsangiz, albatta Alloh uni o'ta biluvchidir deb ayt. Sizga jang qilish farz qilindi, holbuki u siz uchun yoqimsizdir. Ajab emaski, yoqtirmagan narsangiz siz uchun yaxshi bo'lsa, va ajab emaski, yoqtirgan narsangiz siz uchun yomon bo'lsa, Alloh biladir, siz esa bilmassiz. Sendan harom oyda urush qilish haqida so'rarlar. Unda urush qilish katta gunoh. Allohning yo'lidan to'sish, unga kufr keltirish, Masjidil Haromdan to'sish, uning ahlini undan chiqarish Allohning huzurida undan-da katta gunohdir. Fitna o'ldirishdan kattaroq deb ayt. Agar qodir bo'lsalar, sizlarni diningizdan qaytarg'unlaricha sizga qarshi urush qilaveradilar. Sizdan kimki dindan qaytib, kofir holida o'lib ketsa, ana o'shalar dunyoyu oxiratda amali habata bo'lganlardir. Ana o'shalar olov sohiblaridir. Ular unda mangu qoruvchidirlar. Albatta, iymon keltirganlar, hijrat qilganlar va Allohning yo'lida jiddiy jahd qilganlar, ana o'shalar Allohning rahmatini umid qiladilar. Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Sendan xamr va qimor haqida so'rarlar. Sen ikkisida katta gunoh va kishilar uchun manfaat bor va gunohlari naflaridan kattadir deb ayt. Va sendan nimani nafaqa qilishni so'rarlar. Sen ortiqchasini deb ayt. Alloh shunday qilib sizga o'z oyatlarini bayon qiladi. Shoyatki tafakkur qilsalaringiz. Dunyo va oxirat haqida. Sendan yetimlar haqida so'rarlar. Sen ularga isloq qilish yaxshidir deb ayt. Agar ularning mollarini aralashtirib yuborsangiz, bas birodarlaringizdir. Alloh buzg'unchini ham, islohchini ham biladi.
agar xohlasa, Alloh sizlarni qiyinchilikka solardi. Albatta, Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Mushrikalarni iymon keltirmagunlaricha nikohingizga olmang. Shubhasiz, mo'mina cho'ri mushrikadan agar u sizni qiziqtirsa ham yaxshidir. Va mushriklar iymon keltirmagunlaricha ularga nikohlab bermang. Shubhasiz, mo'min qul mushrikdan agar u sizni qiziqtirsa ham yaxshidir. Ana ular o't olovga chaqirarlar. Alloh esa o'z izni ila jannatga va mag'firatga chaqirar hamda odamlarga o'z oyatlarini bayon qiladir. Shoyatki eslatma olsalar. Sendan hayz haqida so'rarlar. Sen, u ko'ngilsiz narsadir. Hayz chog'ida ayollardan chetda bo'ling. Pok bo'lmagunlaricha ularga yaqinlashmanglar. Qachonki pok bo'lsalar, ularga Alloh amr qilgan joydan keling. Albatta, Alloh ko'p tavba qiluvchilarni sevadir va poklanuvchilarni sevadir deb ayt. Ayollaringiz ekinzorlaringizdir. Bas, ekinzorlaringizga xohlaganingizdek kiring. O'zingiz uchun yaxshilik taqdim qiling va Allohga taqvo qiling hamda bilingki, albatta, unga ro'baro keluvchisiz. Mo'minlarga xushxabar ber. Ichgan qasamlaringiz sababli yaxshilik qilish, taqvo qilish va odamlar orasini isloh etishingizga Allohni to'siq qilmang. Alloh o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. Alloh sizlarni behuda qasamlaringiz uchun tutmas, lekin qalblaringiz kasb qilgan narsa uchun tutadir. Va Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Xotinlaridan ido qilganlar uchun kutish 4 oydir. Agar qaytsalar, bas, albatta, Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Va agar taloqni qasd qilsalar, bas, albatta, Alloh o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. Taloq qilingan ayollar o'zlaricha 3 quruq kutarlar. Agar Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsalar, bachadonlarida Alloh hal qilgan narsani berkitishlari ular uchun halol bo'lmas. O'shanda erlari agar islohni iroda qilsalar, ularni o'zlariga qaytarib olishga haqliroqdirlar va ularning burchlari muqobilida ma'ruf ila haqlari ham bordir va erkaklarga ulardan ustun daraja bordir. Va Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Taloq 2 martadir. So'ngra yaxshilikcha ushlab qolish yoki yaxshilikcha qo'yib yuborish. Ularga bergan narsangizdan biror narsani olish sizga halol bo'lmas. Ikkovlari Allohning chegaralarida tura olmaslikdan qo'rqsalar mustasno. Biz agar ikkovlarining Allohning chegaralarida tura olmasliklaridan qo'rqsangiz, xotin bergan evazda ikkovlariga gunoh yo'qdir. Ushbular Allohning chegaralaridir. Bas ularni buzmang. Va kim Allohning chegaralarini buzsa, bas o'shalar, ana o'shalar zolimlardir. So'ng agar taloq qilsa, bundan keyin u ayol toki yerga tegmagunicha unga halol bo'lmas. Agar u ham taloq qilsa, gar Allohning chegaralarida turishga ishonsalar, bir-birlariga qaytsalar, ularga gunoh yo'q. Ana shular Allohning chegaralari bo'lib, ularni biladigan qavmlarga bayon qilur. Xotinlarni taloq qilganingizda
muddatları oxiriga yetganda ularni ma'ruf ila ushlab qoling yoki ma'ruf ila qo'yib yuboring. Ularni tajovuz qilish uchun zarar yetkazish yuzasidan ushlab turmang. Kim o'shani qilsa, shubhasiz o'ziga zulm qilibdi. Allohning oyatlarini ermak qilmang. Allohning sizga bergan ne'matini va va'z etib nozil qilgan kitob va hikmatini eslang. Allohga taqvo qiling va bilingki, albatta Alloh har bir narsani o'ta biluvchidir. Xotinlarni taloq qilganingizda muddatlari oxiriga yetganda yaxshilik bilan o'zaro rozi bo'lishib, erlariga qayta nikohlanishlarini man qilib ushlab turmang. Sizlardan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlar ushbu ila va'zlanadi. Shunday qilishingiz siz uchun tozaroq va pokroqdir. Va Alloh biladir, siz esa bilmassiz. Onalar farzandlarini to'liq 2 yil emizurlar. Bu emizishni batamom qilmoqchi bo'lgan kishi uchundir. Ularni ma'ruf ila yedirib, kiyintirish tug'dirganning zimmasidadir. Hech bir jonga imkoniyatidan tashqari narsa yuklatilmas. Ona ham o'z bolasi tufayli, ota ham o'z bolasi tufayli zarar tortmasin. Merosxo'rga ham xuddi shunday. Agar o'zaro rozi bo'lib, maslahatlashib, sutdan ajratishni iroda qilsalar, ikkovlariga gunoh yo'q. Agar farzandlaringizga emizuvchi talab qilmoqchi bo'lsangiz, beradiganingizni ma'ruf ila avvaldan topshirsangiz, sizlarga gunoh yo'q. Va Allohga taqvo qiling hamda bilingki, Alloh qilayotgan amallaringizni albatta ko'rib turuvchidir. Sizlardan vafot etib, juftlarini qoldirganlarning ayollari o'zlaricha 4 oy va 10 kun kutarlar. Muddatlari yetganda o'zlari haqida ma'ruf ila qilgan ishlarida sizga gunoh yo'q. Alloh qilayotgan amallaringizdan o'ta xabardordir. U ayollarga ishora ila sovchilik qilishingiz yoki uni o'z ichingizda yashirin tutishingizda gunoh yo'q. Albatta, siz ularni eslashingizni Alloh biladir. Lekin ular bilan xufiyona va'dalashmang. Magar ma'ruf so'z aytsangiz mayli. Faraz qilingan idda o'z muddatiga yetmagunicha nikoh bog'lashga qasd qilmang. Va bilingki, Alloh ichingizdagini albatta biladir. Bas undan ogoh bo'ling. Va bilingki, albatta Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta ilmlidir. Agar xotinlarni ularga qo'l tekkizmay turib yoki ular uchun mahrni belgilamay turib taloq qilsangiz, sizga gunoh yo'q. Ularni boy boricha, yo'q holicha ma'ruf ila bahramand eting. Yaxshilik qiluvchilar zimmasiga burch o'laroq. Agar ularga qo'l tekkizmay turib taloq qilsangiz va mahrni belgilab qo'ygan bo'lsangiz, belgilanganning yarimini berasiz. Magar ular afu qilsalar yoki nikoh tuguni qo'lida bo'lgan kishi afu qilsa, bermaysiz. Va afu qilishingiz taqvoga yaqindir. Orangizdagi fazilatni unutmang. Albatta, Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Namozlarni va o'rta namozni muhofaza eting va Alloh uchun chin dildan qo'rquv ila qoyim bo'ling. Agar xavfda qolsangiz, yurgan va mingan holingizda, omonlikda bo'lganingizda Allohni bilmagan narsangizni sizga o'rgatganidek zikr qiling. Sizlardan vafot etib, juftlarini qoldirganlar
ayollarining bir yilgacha chiqarilmasdan bahramand bo'lishini vasiyat qilsinlar. Agar ular chiqsalar, o'z xususiyatlarida qilgan ma'ruf ishlarida sizga gunoh yo'q. Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Taloq qilingan ayollarga ma'ruf ila matoh berish bor. Taqvodorlar zimmasiga burch olaroq. Alloh sizlarga o'z oyatlarini ana shunday bayon etadi. Shoyatki aql yuritsangiz. Diyorlaridan o'limdan qochib chiqqan minglarcha kishilarni bilmadingmi? Bas, Alloh ularga o'lingiz dedi. So'ngra ularni tiriltirdi. Albatta, Alloh odamlarga fazl va marhamatlidir. Lekin odamlarning ko'plari shukr qilmaslar. Allohning yo'lida jang qiling va bilingki, albatta Alloh o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. Allohga yaxshi qarz beradigan kim borki, u unga bir necha martaga ko'paytirib bersa, halbuki Alloh rizqni tor qilur va keng qilur va ungagina qaytarilasizlar. Musodan keyingi Banu Isroildan bo'lgan zodagonlarni bilmadingmi? O'shanda ular o'z nabiylariga, bizga bir podshoh tayin qilgin, Allohning yo'lida urush qilaylik dedilar. U, agar sizlarga urush farz qilinsa, ehtimol urushmassizlar dedi. Ular bizga nima bo'libdiki, diyorimizdan va farzandlarimizdan judo qilinsak ham Allohning yo'lida urushmasak dedilar. Urush farz qilinganda esa ozginalaridan boshqalari yuz o'girib ketdilar va Alloh zulm qiluvchilarni o'ta biluvchidir. Nabiylari ularga, albatta Alloh Talutni sizga podshoh qilib tayinladi dedi. Ular, u bizga qayoqdan podshoh bo'lsin, vaholanki podshohlikka undan ko'ra biz haqliroqmiz. Qolaversa, unga ko'p mol ham berilmagan dedilar. Bu, albatta uni sizlarga Allohning o'zi tanladi va ilmda, jismda kengligini ziyoda qildi. Alloh podshohligini o'zi xohlagan kishiga beradi va Alloh qamrovi kengdir, o'ta biluvchidir dedi. Nabiylari ularga, albatta uning podshohligining oyati belgisi sizlarga ichida Robbingizdan sakina va oli Musodan hamda oli Harundan qoldiq bir sandiq kelishidir. Uni farishtalar ko'tarib kelur. Agar mu'min bo'lsalaringiz, albatta bu narsada sizlarga oyat belgi bor dedi. Talut lashkarlar bilan chiqqanda, albatta Alloh sizni daryo bilan sinovchidir. Kim undan ichsa, u mendan emas. Va kim uni tanovvul qilmasa, albatta u mendandir. Magar birov qo'li bilan bir hovuch olsa, mayli dedi. Ozginalaridan boshqalari undan ichdilar. U va u bilan birga iymon keltirganlar undan daryodan o'tganlarida, bugun bizda Jolut va uning lashkarlari bilan jang qilishga qudrati yo'q dedilar. O'zlarini Allohga ro'baro bo'luvchi deb bilganlar, qanchadan qancha oz sonli guruhlar Allohning izni bilan ko'p sonli guruhlarga g'olib kelgan. Alloh sabrlilar bilandir dedilar. Jolut va uning lashkarlariga ro'baro kelganlarida, Robbimiz ustimizdan sabr to'kkin, qadamlarimizni sobit qilgin va kofir qavmlar ustidan bizga nusrat bergin dedilar. Biz Allohning izni bilan ularni tormol qildilar va Davud Jolutni qatl etdi.
Sonra Allah unga padişahlik ve hikmetini verdi ve özü hahlagan narsasını o'rgatdi. Agar Allah'ın adamlarını bir-birleri bilen daf kılışı bulmaganı da, yer yüzü buzuları da. Lekin Allah alamlarga fazlu merhametlidir. Bular Allah'ın ayetleri bulup, ularını senge hak ile tilavat kılırmız ve elbette sen rasullardansan. Ana uşalar rasullardır. Ularının bazılarını bazılarından afzal kıldık. Ulardan Allah gapleşgeni var ve bazılarının derecesini kütergen. Ve İsa İbni Meryem'ge açık aydın mucizeler verdik ve onu mukaddes ruh bulan kulladık. Eğer Allah hahlegeni de, ulardan keyin gider uzlarıge açık aydın hüccet kergeniden son uruşmaz ediler. Lekin, ihtilaf kıldılar. Biz, ulardan iman keltirgenleri hem var ve küfür keltirgenleri hem var. Eğer Allah hahlegeni de, uruşmaz ediler. Lekin Allah isteganini kıladır. Ey iman keltirganlar! Sizge rızk kılıp bergen narsalarımızdan ne aldı sattı, ne aşna ağaynıçilik ve ne şefaatçilik yok kun kelimesinden aldın nefaka kılın. Ve kafirler, oşeler, zalimlerdir. Allah ondan özge ilah yok. O hay ve kayyumdur. Onu mudrak hem, uyku hem almaz. Osmanları yerdeki narsalar unikidir. Onun huzurunda özünün iznisiz hiç kim şefaat kıla almaz. O zat onların aldılarıdaki narsanı hem, artlardaki narsalarını hem bilir. Onun ilmiden hiç narsanı ihata kıla almazlar. O'zi xohlagani mustasno, kursisi osmondan u yerni qamragan, ularning muhofazasi unga og'ir kelmas va u oliydir, buyukdir. Dinga majburlash yo'q. Batahqiq to'g'rilik egrilikdan ajradi. Kim tog'utga kufr keltirib, Allohga iymon keltirsa, batahqiq uzilmaydigan mustahkam tutquchni ushlabdi. Ve Allah ota eşituvchidir, ota biluvchidir. Allah iman keltirganlarning dostudur. Ularni zulmatlardan nurga chiqarur. Kufr keltirganlarning dostları tog'utlardir. Ularni nurdan zulmatlarga chiqarurlar. Ana o'shalar olov sohiblaridir. Ular unda mangu qoluvchilardir. Allah padişahlik verip koygani sebepli İbrahim bilen Rabbi hakkıda tartışken kimsəni bilmedin mi? Uşanda İbrahim, Rabbim tiriltiredi ve öldiredi dedi. O, men tiriltiremen ve öldiremen dedi. İbrahim, elbette Allah kuyaşını meşrikten çıkarır, bas sen onu mağribten çıkargınçı dedi. Bas küfür keltirgen lal kaldı. Ve Allah zalim kavimlerini hidayet kılmaz. Ya ki şifleri üstüde kulegen şehirden ötken kişige okşasını bilmedin mi? O Allah bunu ölümüden keyin kandayı tırıltırarken dedi. Bas Allah onu 100 yılge öldürdü. Sonra kayta tırıltırdı. Qancha yotding dedi. U bir kun yoki bir kunni ba'zisida yotdim dedi. Balki 100 yil yotding. Taominga va ichimligingga nazar sol. O'zgargani yo'q va eshagingga ham qara. Bu seni odamlarga ibrat qilishimiz uchundir. Va suyaklarga nazar sol. Ularni qanday tiklarmiz? Son ularga qanday go'sh kiygizamiz dedi. Unga ravshan bo'lganda, albatta bilurmanki, Alloh har bir narsaga o'ta qodirdir dedi.
Esle, İbrahim, Rabbim menge ölüklerini kanday tiriltirişini körse degende o zat işanmadın mı? Dedi. O, İbrahim, ari, lekin kalbim hatırcan buluşu üçün, dedi. O zat, kuştan turta algın da aldınge toplab, kesip, maydala. Sonra her bir taqqa ulardan bir bolakni qo'ygin. Keyin ularni o'zingga chaqir, huzuringa tezlab kelarlar. Va bilki, albatta Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir, dedi. Mollarini Allohning yo'lida sarflaydiganlarning misoli xuddi har boshoqda 100tadan doni bor. 7 boshoqni o'stirib chiqaradigan bir dona donga o'xshaydi. Va Alloh o'zi xohlagan kishisiga yanada ko'paytirib beradir. Va Alloh qamrovi kengdir, o'ta biluvchidir. Allohning yo'lida mollarini sarflab, so'ngra sarflari ketidan minnat qilmaydigan va azor bermaydiganlarning ajrlari Robbilari huzuridadir. Ularga xavf yo'q. Va ular mahzun ham bo'lmaslar. Ma'ruf so'z va kechirim ortidan azor keladigan sadaqadan ko'ra yaxshiroqdir. Va Alloh behojatdir, o'ta hilmlidir. Ey iymon keltirganlar, sadaqalaringizni minnat va azor berish bilan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmasa ham molini odamlar ko'rishi uchun nafaqa qilganga o'xshab botil qilmang. U misoli ustini tuproq bosgan, so'ngra kuchli yomg'ir yog'ib, uni sip-silliq qilib qo'ygan yassi toshga o'xshaydir. Kasb qilgan narsalaridan biror narsaga qodir bo'lmaslar va Alloh kofir qavmlarni hidoyat qilmas. Mollarini Allohning roziligini istab o'zlaridagi ishonch bilan sarflaydiganlar xuddi tepalikdagi boqqa o'xshaydi. Unga kuchli yomg'ir yog'sa, mevasini ikki barobar beradi. Agar kuchli yomg'ir yog'masa, maydalab yoqqani ham bo'laveradi. Va Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Sizlardan birortangiz xurmolari va uzumlari bor, ostidan anhorlar oqib turgan o'zi uchun u yerda barcha mevalar mavjud bo'lgan bog'i bo'lsa-yu, zaif zurriyoti bo'lib, qarilik yetganida, unga olovli bo'ron yetib, yonib bitishini istaydimi? Alloh sizlarga oyatlarini ana shunday qilib bayon qilar, shoyatki fikr yuritsangiz. Ey iymon keltirganlar! Kasb qilgan narsalaringizning pokizalaridan va biz sizlarga yerdan chiqarib bergan narsalardan nafaqa qilinglar. Nafaqa qilganingizda nopokni ko'zlamang. Holbuki uni o'zingiz ham undan ko'z yummay turib oluvchi emassiz. Va bilingki, albatta Alloh behojatdir, o'ta maqtalgandir. Shayton sizga faqirlikni va'da qiladir va fahsh ishlarga buyuradir. Alloh sizga o'zidan mag'firat va fazlni va'da qiladir va Alloh qamrovi kengdir, o'ta biluvchidir. O'zi xohlagan kishiga hikmatni berur. Kimga hikmat berilsa, darhaqiqat unga ko'p yaxshilik berilibdir. Faqat aql egalarigina eslatma olurlar. Nimaiki nafaqa qilsangiz, yoki nazr etsangiz, Alloh albatta uni biladir. Zolimlarga hech qanday yordamchilar yo'q. Sadaqalarni oshkor qilsangiz, bu qanday ham yaxshi. Agar ularni maxfi qilsangiz va faqirlarga bersangiz, bu siz uchun yaxshidir. Sizdan yomonliklaringizni ketkazadir. Alloh qilayotgan amallaringizdan o'ta xabardordir. Ularning hidoyati
senin zimmende emas. Lekin Allah o'zi xohlagan kishini hidoyat qiladir. Nimayki yaxshilik nafaqa qilsangiz o'zingiz uchun. Qilgan nafaqangiz faqat Allohning yuzini istash uchundir. Nima yaxshilik nafaqa qilsangiz sizlarga zulm qilinmagan holda o'zingizga to'laligicha berilur. Sadaqalar Allohning yo'lida tutilgan, yer yuzida kezishga qodir bo'lmagan, bilmagan kishi iffatlari tufayli ularni boy deb o'ylaydigan faqirlargadir. Ularni siymolaridan taniysan. Odamlardan xiralik qilib so'ramaslar. Nima yaxshilik nafaqa qilsangiz, bas Alloh albatta uni o'ta biluvchidir. Mollarini kechasi-yu kunduzi yashirin va oshkora nafaqa qiladiganlarning ajrlari Robbilari huzuridadir. Ularga xavf yo'q va ular mahzun ham bo'lmaslar. Riboni yeydiganlar qabrlaridan faqat shayton urib, jinni bo'lgan kishidek turarlar. Bu ularning tijorat ham riboga o'xshashda deganlari uchundir. Holbuki Alloh tijoratni halol qilgan, riboni esa harom qilgan. Bas, kimki Robbidan mavizaga kelganda to'xtasa, avval o'tgani o'ziga va uning ishi Allohga havoladir. Kim yana riboga qaytsa, ana o'shalar olov sohiblaridir. Ular unda mangu qolurlar. Alloh riboni nobud qilur va sadaqalarni o'stirur va Alloh har bir kofir gunohkorni suymas. Albatta iymon keltirgan, solih amallarni qilgan, namozni to'kis ado etib, zakotni berganlarning ajrlari Robbilari huzuridadir. Ularga xavf yo'q va ular mahzun ham bo'lmaslar. Ey iymon keltirganlar, agar mu'min bo'lsangiz, Allohga taqvo qiling va riboning sarqitini ham tashlang. Agar unday qilmasangiz, Alloh va uning rasuli tomonidan bo'ladigan urushga ishonavering. Agar tavba qilsangiz, sarmoyangiz o'zingizga zulm qilmassiz va sizga ham zulm qilinmas. Agar nochor bo'lsa, boyiguncha kutishdir. Sadaqa qilmog'ingiz, agar bilsangiz, o'zingiz uchun yaxshidir. O'zingiz Allohga qaytariladigan kundan qo'rqing. So'ngra har bir jon kasb qilgan narsasini to'liq olur. Ularga zulm qilinmas. Ey iymon keltirganlar, ma'lum muddatga qarz oldi berdi qilgan vaqtingizda uni yozib qo'ying. Orangizda bir yozuvchi adolat bilan yozsin. Hech bir yozuvchi Alloh bildirganidek qilib yozishdan bosh tortmasin. Bas, yozsin va haq zimmasiga tushgan kishi aytib tursin. Robbiga taqvo qilsin va undan hech narsani kamaytirmasin. Agar haq zimmasiga tushgan kishi esfast, zayıf yoki aytib tura olmaydigan bo'lsa, uning valisi adolat bilan aytib tursin. Erkaklaringizdan 2 kishini guvoh qiling. Agar 2 er kishi bo'lmasa, o'zingiz rozi bo'ladigan guvohlardan 1 er kishi va 2 ayol kishi bo'lsin. 2 ayoldan birortalari adassa, birlari boshqalarining esiga soladi va chaqirilgan vaqtda guvohlar bosh tortmasinlar. Kichik bo'lsa ham, katta bo'lsa ham, muddatigacha yozishingizni malol olmang. Mana shu Allohning huzurida adolatliroq, guvohlikka kuchliroq va shubhalanmasligingiz uchun yaqindir. Magar
aralarınızda yürüp durgan naq savdo bo'lsa, yozmasangiz ham sizga gunoh yo'q. Oldi sotdi qilganingizda guvoh keltiring va yozuvchi ham guvoh ham zarar tortmasin. Agar aksini qilsangiz, albatta bu fosiqligingizdir. Allohga taqvo qiling va Alloh sizga ilm beradir. Alloh har bir narsani o'ta biluvchidir. Agar safarda bo'lsangiz va yozuvchi topa olmasangiz, bas qo'lga olinadigan garov bo'lsin. Agar bir-biringizga ishonsangiz, bas ishonilgan omonatni ado qilsin, o'z Robbi Allohga taqvo qilsin. Guvohlikni berkitmang. Kim uni berkitsa, uning qalbi gunohkordir va Alloh qilayotgan amallaringizni o'ta biluvchidir. Osmonlar va yerdagi narsalar Allohnikidir. Agar ichingizdagi narsani oshkor qilsangiz ham yoki maxfiy qilsangiz ham, Alloh u bilan sizni hisob-kitob qiladir. Bas kimni xohlasa mag'firat qilar va kimni xohlasa azoblar. Va Alloh har bir narsaga o'ta qodirdir. Rasul unga o'z Robbidan nozil qilingan narsaga iymon keltirdi va mu'minlar ham. Har birlari Allohga, uning farishtalariga, kitoblariga, rasullariga, uning rasullarining birortalarini ajratmaymiz deya iymon keltirdilar. Va eshitdik va itoat qildik. Robbimiz, mag'firatingni so'raymiz va so'nggi qaytish o'zingadir, dedilar. Alloh hech bir jonga imkoniyatdan tashqari narsa yuklamas. Kasb qilgan narsasining foydasi ham o'ziga, qimtinib qilgan narsasining zarari ham o'ziga. Robbimiz, agar unutsak yo xato qilsak, iqobga tutmagin. Robbimiz, bizdan oldingilarga yuklaganing kabi og'irlikni bizga yuklamagin. Robbimiz, bizga qudratimiz yetmaydigan narsani yuklamagin. Bizni avf et, mag'firat qil va bizga rahm ayla. Sen hojimizsan. Bas kofir qavmlar ustidan bizga nusrat ber.